Odamlar dod ovoziga o'rganib qolgan. Birovni eri uradi. Birovning uyi xatga tushadi. Ammo kampirning dodiga odam tez to'plan. Yig'lama. Yig'lama deyman. Ho'kizing oq poshsha qo'l ostidan chiqib ketmagan bo'lsa topiladi. Ha, sigir yo'qoldimi? Yo'q, sigir emas. Ola ho'kiz edi. Ho'kiz mi? Ho'kiz ekanda. Ola ho'kiz? Tavba. Bor yo'g'im shu bittagina ho'kiz edi. O'zi qaytib kelmasmikin? Birov olib ketsa, qaytib kelaver deb aytib qo'yilmagan ekanda. Ey, nega yig'lanadi, ha? Yig'lamasin. Endi bizga juda qiyin bo'ldi-da. Buncha peshonam sho'r bo'lmasa. Chol yerga qaradi. Lekin qo'shtirnoq ichidagi kichkinagina sharti bor. Bu shart kuzda ma'lum bo'ladi.